Kimyo ve reaksiyon tez ligini devam ettiremiz. İkinci dersimiz kimyo ve reaksiyon tez ligiden. Bugün demek ki işte reaksiyon tez ligiga katalizatörünü, demek aktivleniş enerjisini ve hararetini tasarını kurutamız. Bu katalizatör ne demek? Reaksiyonu tezleştirip özü sarflanmaya kaladigan modeller katalizatörler değil adı. Kanday kılı bu katalizatör reaksiyonu tezleştirerek yani. Özü nemege sarflanmaydı degen? Albatta savollar tuğladı sizde. Demek katalizatör neme uçun reaksiyonu tezleştirerek deyişse, aytin ki katalizatör aktivleniş energiyasını pasaytıralı. Aktivleniş energiyası özü nemege? Bana karayın. Ütken derste şunaka bir nasıl ayırtıyordum. Reaksiyon kaçan bu arada? A bilen B tuknaşsa yine reaksiyon bu arada degendik. Doğru mu? Şimdi bunu tüldürelimiz. Reaksiyon kaçan bu arada? A bilen B tuknaşsa ve ular faol yani aktif moddalar hesablansa şunda yine reaksiyon bu arada. Agar mavoda ular aktif bo'lmasa, faol bo'lmasa, katalizator shularni, demak, aktivlanish energiyasini pasaytiradi. Mana bir misol olaylik. Suhrob bilan Doniyor demak, nima deydi? Og'zaki janjallashib qoldi. Lekin ish bir-birini urishgacha bormadi. Jimgina turganda Sadulla keldi-da Doniyorga aytish boshladi. Qanday chidaysan? Ben çidamazdım. Sen örneğinde bugün de ben onu burmuş vurardım. Şunda Doniyor yüzünü kontrol kullanmaydı da Sıxrob'unu burmuş vurardı. Şimdi Sıxrob kaytarı buradı. Sadırla çitte tam aşağı kılıp ötürendi. Maza kılıp. Kıladığın içini kıp öldü. Ne mi kıldı o? Doniyor'unu aktifladı. Doniyor'un energiyası yani yok ki cüratı dese gitmezdi onu burmuş vuruşken. Hozircha. Lekin u kelib nima aktivladi uni. Mana shu katalizator. Tushunarlimi? O'shani aktivlanish energiyasini. Agar shu Sadulla kelmaganda ular orasida urush bo'lmasdi. Tushundingizmi? Xo'p, aktivlanish energiyasi nima? Aktivlanish energiyasi bu zarrachani aktiv holatga o'tkazish uchun sarflanadigan energiya. Kilojoul molda o'lchanadi, ya'ni 1 mol zarrachani aktivlash uchun qancha energiya kerak bo'ladi. Mana vodorod bilan xlor o'tgan darsda ham buni aytdim. Mana shu reaksiyaning tezligi vodorod bilan yod orasidagi reaksiya tezligidan katta. Aktivlanish energiyasi aniq esimda yo'q. Masalan aytaylik, bu 150 bo'lsin. Buniki 270 bo'lsin. Demak, aktivlanish energiyasining reaksiya tezligiga ta'siri bormi deysa, ha, albatta bor. Aktivlanish energiyasi qancha past bo'lsa, tezlik shuncha katta bo'ladi. Demak, mana biz ikkalasiga ham energiya berishni boshladik. 150 energiya olganda kilojoul har bir molga. Bu yerda reaksiya boshlandi. Lekin bu yerda hali boshlanmaydi. Tushunarlimi? Bu 270 kilojouldan keyin boshlandi. Bu 270 kilojoul olgancha bu sistema bu ancha ketgan bo'ladi. Tushunarlimi aktivlanish energiyasi. Endi katalizatorga qaytamiz. Hamma reaksiyalar uchun ham katalizator yo'q. Ba'zi reaksiyalarda bor, ba'zilarda yo'q. Demak, katalizator asosan o'sha reaksiya kirishayotgan moddalarning biri bilan reaksiyaga kirishib, oraliq moddani hosil qiladi. Va keyin u oraliq modda ikinci mahsulot boshlang'ich modda bilan kirishib mahsulotni hosil qiladi. Natijada katalizator ham hosil bo'ladi. Ya'ni katalizator o'sha reaksiya kirishadi u aslida. Oraliq moddan hosil qilib yana o'z holiga qaytadi. Aktivlaydi o'sha sistema. Endi katalizator ta'sirida boradigan reaksiyalar kataliz deyiladi. Ya'ni katalizator ishtirok etadigan jarayonga kataliz deydi. Demak kataliz bu jarayon. Katalizator bu modda. Tushunarlimi? Agar katalizator bilan reaksiya kirishayotgan moddalarning agregat holatlari bir xil bo'ladigan bo'lsa,
kataliz gamagen kataliz deyiladi. Tushunarli gamagen kataliz. Masalan gamagen katalizga misol. SO2 bilan kislorod o'zaro katalizatorsiz reaksiya kirishmaydi, umuman kirishmaydi. Agar biz shunga ozgina NO qo'shsak, mana sizga reaksiya bo'ladi. Bular uchalasi ham gaz, bu ham gaz. Demak, bu gomogen kataliz. Mana shu NO'ning vazifasi nima bu yerda? Qarang, SO2 kislorod bilan kirishmaydi reaksiyaga, to'g'ridan to'g'ri. Katalizator bo'lmasa. Lekin NO kislorod bilan juda tez reaksiyaga kirishadi. Natijada NO2 hosil bo'ladi. SO2 esa NO2 bilan juda tez reaksiyaga kirishadi. Natijada SO3 va NO hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, NO sarflandi va yana hosil bo'ldi. Ya'ni sarflanmadi desak bo'ladi. Lekin reaksiya bo'ldi. NO bo'lmasa shu jarayon bo'lmaydi. Mana bu oraliq mahsulot hisoblanadi. NO2 ni hosil bo'lgani uchun reaksiya bo'ldi. Xo'p, endi ikkinchi, xuddi shu reaksiya uchun katalizator sifatida vanadiy 2O5 ni ishlatsak bo'ladi. Bu yerdan vanadiy 2O5 kislorod bilan oraliq mahsulot hosil qiladi, keyin u SO2 ni SO3'ga aylantiradi va qaytib vanadiy 2O5 hosil bo'ladi. Vanadiy 2O5, vanadiy oksidi bu qattiq moddaga kiradi. Manbalar esa gaz. Agar, demak, agar reaksiyaga kirishayotgan moddalar va katalizatorning agregat holatlari farqsa, bu geterogen kataliz deyiladi. Tushunarlimi? Gamogen kataliz, geterogen kataliz. Organikada gidrogenlash alkenlar gaz, boshlang'ich to'rtta nimasi? Boshidagi to'rtta alken vodorod gaz, lekin katalizator nikel, palladiy, platina bo'lishi mumkin. Bular qattiq. Alkenlarni gidrogenlashadi. Shu geterogen katalizga misol bo'ladi. Kataliz va katalizator tushunarlimi? Bu reaksiya tezlashtiruvchi modda bor. Ba'zida reaksiyani sekinlashga to'g'ri keladi. Masalan, zanglash, temir zanglamasa yaxshi-ku. Masalan, zanglash jarayonini sekinlashtirish kerak. Iloji bo'lsa to'xtatish kerak. Demak, agar reaksiyani tezlashtiradigan moddalar bo'lsa, uni sekinlashtiradigan moddalar ham bor. Ularga ingibitor deymiz. Tushunarlimi? Ingibitor bu reaksiyani sekinlashtiradi. Katalizator tezlashtiradi. Tushunarlimi? Katalizatorning ta'siri tushunarli, aktivlanishlariga tushunarli. Endi agar bizda sistemada qattiq modda bo'ladigan bo'lsa, unda qanday qilib reaksiyani tezlashtirish mumkin? Qattiq modda hisobidan. Qattiq moddani maydalaymiz. Mana bitta 10 gramlik temirni olsak-da, uni hashqalor eritmasiga solsak va 10 ta 1 gramlik temir granulalarini olib, uni masalan hashqalor eritmasiga solsak, qaysi birida reaksiya tezroq boradi? 1 gram. Demak, kichikroq massaga ega bo'lgan. Nimaga? Chunki mana bu yerda jami o'sha yuzada joylashgan molekulalar soni mana buni yuzasida joylashgan molekulalar sonidan ko'ra ko'p. Demak, qattiq modda qatnashadigan reaksiyalarda tezlik qattiq moddaning yuza hajmiga bog'liq. Yuza qancha ko'p bo'lsa, molekulalar yuzada shuncha ko'p. Nimaga reaksiya tezlashadi yuza ko'p bo'lsa? Chunki qattiq moddalar faqat yuzasidagi molekulalar orqali reaksiya kirishadi. Tushunarlimi? İçkaridagi molekulalarda reaksiyaga kirish imkoni yo'q hali. Ungacha navbat borib yetmaguncha. Mayli, buni tushundik. Endi oxirgi qismi qoldi. Bu haroratning ta'siri reaksiya tezligiga. Reaksiya tezligiga haroratning ta'sirini Van't Goff o'rgangan. Van't Goff. Demak, keling, birinchi o'zi reaksiya tezligi nimaga bog'liq shuni yozib olaylik. A B reaksiya uchun. A ning A-inchisi, B ning B-inchisi, masalan A bilan B reaksiya kirishadi. Mana shu reaksiya uchun tezlik
Qanday ko'rinishga ega? Mana bunday ko'rinishga ega massa ta'sirining qonuni. Xo'p, bu yerda V bu tezlik, haqiqiy tezlik, K bu konstanta, A konsentratsiya, B konsentratsiya, A kichik bu demak koeffitsient, B kichik bu koeffitsient. Reaksiyani qanday tezlashtirish mumkin yoki sekinlashtirish mumkin? Xo'p, A va B'ning konsentratsiyasini o'zgartirib oshiramiz, to'g'rimi? Kichkina A bilan kichkina B'ni o'zgartirsa bo'ladimi? Doniyor, kichkina A bilan kichkina B'ni. Bo'lmaydi. U koeffitsient u. Ayni bir reaksiya uchun o'zgartirib bo'lmaydi uni. Masalan, azot plus vodorod reaksiyasini ko'rayotgan bo'lsak, ammiak hosil bo'ladi. Qanday qilib o'zgartiramiz kichik A kichik B'ni? O'zgartirib bo'lmaydi uni. Eng kichik o'sha nisbatlarda bo'lish kerak, butun son ko'rinishida koeffitsientlar kinetikada. Xo'p, mana bu bizda o'zgarmas son. Ularni o'zgartirib bo'lmaydi. Mana buni o'zgartirib bo'ladi. Lekin uni biz ko'rib chiqdik konsentratsiyaning ta'siri. Xo'p, haroratni oshirsak nimaga reaksiya o'zgaradi tezligi? Tezlashadi reaksiya. Sababi nima? Zarrachani ko'proq. Qanday ko'p bo'ladi zarracha? Yo'q, ko'proq uriladi. Yaqinlashadi. Ko'proq uriladi. Yuzaga kengayadi. Birinchi darsda aytdik-ku, ikkita A bilan ikkita B ko'proq. Ha. Ha. To'g'ri. Mana bunga ham e'tibor bersak-chi. Bu nima bu? Bu o'zgarmas son. O'zgarmas deganda nima, o'sha konsentratsiya o'zgarganda o'zgarmay degan son. Agar bir tezlik haroratni oshirsak, mana bu o'zgarar ekan. Tushundingizmi? Agar haroratni o'zgartirsak, konstanta o'zgaradi. Demak, o'sha dissotsiyalanish konstantasini ko'rdik. To'g'rimi? Suvning ion ko'paytmasini ko'rdik. O'shalarda nima dedik? Ular haroratga bog'liq, konsentratsiyaga bog'liq emas. U ximiyada konstantalar konsentratsiyaga bog'liq emas, lekin haroratga har qanday konstanta bog'liq. Aytaylik, mana bu 20 gradusda aytaylik 0,5 konsentratsiyalarni keling 2 va 3 qilib olaylik. Xo'p. 3 ning 3-chi darajasi, ya'ni 2 karra 3 ning 3-chi darajasi nechi bo'ladi? 27. Bu 27, ha 27 ning o'zi bo'ladi. Xo'p. Endi 30 gradusda biz qizdiramiz 30 gradusgacha konstanta o'zgarar ekan. Masalan 1,5 bo'lib qoldi. Shunda konsentratsiya o'zgarmagan holatda tezlik topib qo'yaylik. 71 bo'ldi. Farqi nechchi? 3. Sababi nima? Chunki konstanta 3 marta o'zgardi. Demak, mana bu konstanta har 10 gradusda, mana qiladigan xulosamiz. Konstanta har 10 gradusda necha marta ortsa, tezlik shuncha marta ortadi. Tushunarlimi? U 2 marta ortishi mumkin, u 3 marta ortishi mumkin. 1 marta ortib biladimi? Nimaga? Bir 3ni kvadrat emas bu, 3ni kubi. Shundan nechi chiqadi? 27 karra 1,5. 2 ko'paytirib keladi. A, u naqa 3 ga ko'paytirasiz 27 ni. 71 chiqadi? Ha. 81. 81 ni 27 ga bo'lsangiz yana 3 chiqadi bari o'sha. Ya o'sha man nisbat o'zgarmaydi da. Nisbat o'zgarmaydi chunki mana bular doimiy son-ku. Doimiy o'sha ikkalasi mana bu o'zgarmaganligi uchun doimiy son dedi. Ya'ni ayni ikki holatda doimiy son. O'shani yarimga va 1,5ga 3 marta kattaroq songa ko'paytirsak, qiymati ham 3 marta katta chiqadi. Demak, reaksiya harorat ortganda ortadi tezlik. Har qanday reaksiyaniki ortadi. Endi juda bir pasayadigan holatlar ham bor, bu juda kam. Mana bu konstanta o'zgarganligi uchun. Demak, buni haroratning ta'sirini Van Gogh o'rgangan. Va shunday xulosaga kelgan.
reaksiya tezligi deyapti. Harorat har 10 gradusga orttirilganda 2 martadan 4 martagacha ortadi deyapti. Shuni gamma qilib biz belgilaymiz. Lekin qaranglar, bu ya'ni odatda 2 martadan 4 martagacha. U 5 ham bo'lishi mumkin. Masalan, savol berilyapti sizga 3, 5, 7 javoblari bor. Uchini olib ketmanglar. Bu ko'pincha 2dan 4 martagacha. Lekin har doim 100% emas. Ba'zi bir reaksiyalar haroratga juda seziluvchan. Masalan, har 10 gradusda 8 marta ortadigan reaksiyalar bor. 10 marta, 20 marta ortadigan reaksiyalar bor. Tushunarli? Demak, har 10 gradusda reaksiya tezligi 2 martadan 4 martagacha odatda ortadi. O'sha kattalikni, har 10 gradusda reaksiya tezligi necha barobar ortishini biz harorat koeffitsienti deb ataymiz. Temperatura koeffitsienti yoki harorat koeffitsienti. Uni gamma qilib belgilaymiz. Tushunarlimi? Har 10 gradus. Nimaga endi biz har 10 gradus? Endi qaysidir bir intervalni olish kerak edi-da, 5 olsa kichikroq, 10 yaxshisi 10, 10 deb olingan endi. Xo'p, konstantani tushundingizmi o'zgarishini? Demak, mana shu gamma bizga nimaga teng ekan? Konstanta T plus 10 bo'lingan konstanta T qilsak bo'ladi. Ya'ni qaysidir harorat plus 10 bo'lingan o'sha haroratdagi nisbat, ya'ni har 10 gradusdagi reaksiya tezligining bir-biriga nisbati. Bu shunday qiziq qison ekanki, buni qarang. Masalan, 20 gradus, 30 gradus, 40, 50, 60 graduslarni biz ko'radigan bo'lsak, masalan, reaksiya tezligi aytaylik 1, 20 gradusda. Aytaylik gamma 2. Nima degani bu gamma 2? U har 10 gradusga orttirganingda haroratni, oldingi tezlikdan 2 barobar ortadi. Bitta sondan emas, oldingi, undan oldingi o'sha haroratdan 2 barobar ortadi. 30 gradusdan nechi bo'ladi? 40 gradusdan nechi bo'ladi? 50 gradusdachi? 60 gradusdan. 16, keyin 32, 64 bo'lib ketaveradi. Tushunarlimi? Shuning uchun mana bunaqa formula bor. Demak, tezligini ikkinchi haroratdagi qiymati birinchi haroratdagi qiymati ko'paytirilgan gamma darajasida T2 minus T1 bo'lingan 10. Agar T2 T1'dan katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni haroratni orttiryapmiz. Agar mabodo teskarisi bo'ladigan bo'lsa, VT1'ning şu T1'dagi tezlikni gamma darajasida T1 minus T2'ga T1 minus T2'ga bo'lamiz. Bu T demak 2 T1'dan kichik bo'lgan holatda. Ya'ni harorat pasaygan holatda. Yo'q, minusda emas. Masalan, mana 40 gradusdan 60 ga o'tilsa, mana bu formula ishlatasiz. 40 gradusdan 20 ga o'tsa, buni ishlatasiz. Tushunarlimi? Minus bo'lganda emas, harorat pasayganda. Harorat pasayganda har doim minus bo'lavermaydi. Xo'p, agar bizni reaksiya tezligining o'zgarishi qiziqtirsa, qarang, reaksiya tezligining o'zgarishi bizni qiziqtirsa, bunu bo'lamiz bu yoqqa. Shunda nima bo'ladi? Demak, bu VT2 taqsim VT1 deganda, ya'ni ikkita haroratdagi tezlikning nisbati. Shunda bu gamma darajasida endi T2 minus T1 ni delta T qilamizda 10. Agar harorat, ya'ni T desak harorat ko'tarilsa, tezlik ko'tariladi. Harorat tushirilsa, tezlik kamayadi. To'g'ri proporsional. Xo'p, gamma o'zi nima ekan, tushunarlimi? Gamma. Demak, bu mana bu yerda tezlikni ham yozsak bo'ladi. Tezlik T plus 10 bo'lingan tezlik T, ya'ni har 10 gradusda 10 gradus orasida farq qiladigan ikkita haroratdagi tezliklarning nisbati. Yoki shu haroratdagi konstantalarning nisbati. Xo'p, endi mana bunaqa savol qarang.
20 gradı silsida tezlik 5 mol bölüngen litre köpeytilgen minut deylik. 50 gradusdagi tezlikni toping. Gamma 2 deyapti. Eng oddiy savol, Doniyor. Turing. 20 gradusdagi tezlik 5, 50 gradusdagini toping. 5 ko'paydi. Xo'p, demak tezlik 50 gradus Selsiyda, qarang, harorat ortyapti-ku. Birinchi formula ishlaydi. 20 gradusdagi tezlik ko'paytirilgan gamma darajasida delta t bo'lingan 10. Ya'ni 5 kara 2 ning nechinchi darajasi? 3-chi darajasi. Chunki delta t degani haroratlar orasidagi farq. 40 chiqadimi? 40 bo'lib qolgan ekan. O'sha 40 mol litr minut. Ha, tezlik 40 mol taqsim litr minut. Tushunarlar? Delta T bu har so'rang, nima so'ramoqchisiz? Xo'p, endi savol bunaqa berilsa-chi? Tak, minus 10 gradusda qanaqa tezlik bo'ladi? Minus 10 dan? Unda V minus 10 gradusda, demak, V 20 gradus bo'lingan gamma derecesi de delta t bölünge 10. Demek 5 bölünge. 2'nin neçinci derecesi? 50'den, oy, bana bundan, biz bilmemiz ki bundan bunu soruşturabiliriz. Delta t neçi getin? Buya mı 300 getin? Doğru mu? 20'den minus 10 geçen neçi gradisi bu? 300, şu üçün ben böyle 2'nin üçüncü derecesi bölündü. 5 taksım 8 bölündü cevabı. Bu 5 kara 8 idi. Mana qarang, o'zi 20 da tezlik 5. A biz uni 300 gradusga orttirsak, 5 8 barobar ortadi, ya'ni 40 bo'ladi. Agar 10 gradusgacha tushirsak, 8 barobar kamayadi, ya'ni 5 taqsim 8 bo'ladi. 2 gamma beriladi, yo'lni topasiz. Tushunarlimi? Endi ko'pincha savollar vaqt bilan ham beriladi. Qarang, men ma'lum bir ishni 2 marta tezroq bajarsam 2 marta tez yakunlayman, doğru mu? Xo'p, bunda agar deylik, mana tezlik ortsa vaqt kamayadi. Harorat pasaysa tezlik pasayadi, vaqt ko'payadi. Tushunarlimi? Endi qarang, bunaqa savol beradi. Xo'p. 50 gradusda reaksiya aytaylik 1000 minutda tugaydi. Savol shunday. Shu 70 gradusda qancha vaqt davom etadi? Va aytaylik 20 gradusda qancha vaqt davom etadi? Mana shunaqa savol. Tushunasizmi? Savolni? Birinchisini yechamiz. Delta T degani bu nima? Farq. 20. Xo'p, tezlikning o'zgarishi gamma darajasida delta T bo'lingan 10. Gammani aytmayman. Gammani keling 2 qilib olaylik. Bu bunda 2 ning nechinchi darajasi? 2-chi darajasi. Delta T 20. 4 marta tezlik qanday o'zgaradi? Ortadi tezlik. Chunki harorat ortyapti-ku. Bu degani mana bu vaqt kamayadi degani. To'g'rimi? Demak, vaqt teki 1000 ni bo'lamiz 4 ga. 250 minutda tugar ekan endi bu reaksiya. Agar shu reaksiyani 4 marta tezroq tugatmoqchi bo'lsak, 20 gradusga ko'tarish kerak. Xo'p, endi 3-chisida delta t nechiga teng? 300 gradusga teng. Bunda tezlikning o'zgarishi 2 ning 3-chi darajasi endi. 8 marta qanday o'zgaradi tezlik? Kamayadi. 8 marta kamayadi. Demak, vaqtchi unda 1000 kara 8. 8000
Minut devam etadi. Agar tezlik kamaysa vaqt ortadi. Tushunarlimi? Agar mabodo sizdan shunaqa savol berilsa sizga, har 30 gradusda qanday o'zgaradi tezlik? Har 25 gradusda qanday o'zgaradi tezlik? Unda mana bu joyga 10 ning o'rniga o'sha sonni qo'yasiz. Har 25 gradusda desa 10 ning o'rniga 25 qo'yasiz. Har 5 gradusda desa 5 qo'yasiz. Har 1 gradusda desa 1 qo'yasiz. Tushunarlimi? Qani tu? Hop, delta t 20. 10 ga bo'lamiz u 2 chiqadi. 2 ning 2-chi darajasi 4. Van Gogh qoidasidan masallar yechamiz. Birinchi savol. 10 gradus Selsiyda reaksiya 80 sekund davom etadi. Qaysi haroratda shu reaksiya 5 sekund davom etadi? Agar harorat koeffitsienti 2 ga teng bo'lsa. Yak bizni nima qiziqtiradi? Vaqt necha marta qisqardi? Vaqtning o'zgarishi necha marta? 80 bo'lingan 5 16 marta vaqt kamaygan ekan. Demak, tezlik 16 marta ortgan. Demak, tezlikning o'zgarishi bu gamma darajasida delta t bo'lingan 10. 16 teng gamma 2. Keling, mana bu delta t bo'lingan 10 ni x qilib olamiz. 2 ning 2-chi darajasi. 2 ning nechinchi darajasi 16? Demak, x teng 4 ekan. Bu degani delta t bo'lingan 10 4. Bu degani delta t 40 degan. Demak, biz 40 gradusga o'zgartirishimiz kerak. 10 dan 40 gradusga o'zgartirishimiz kerak. Shunda t2 10 plus 40 50 gradus Selsiyda, demak 5 sekundda reaksiya tugar. Bu ikkinchisi ham birinchisiga o'xshaydi, to'g'rimi? 0 1 yo'q, bunda harorat koeffitsient topinga. Mayli, ikkinchisini yechamiz. Demak, 60 gradusda 30 sekundda tugaydi. Reaksiya yarim minut deb berilgan. 20 gradusda 2430 sekundda tugaydi. Demak, tezlikning o'zgarishi vaqtning o'zgarishiga teng, faqat teskari. Bittasi ortsa, ikkinchisi kamaydi. 2430 ni bo'lamiz 30 ga. 81 chiqadi. Demak, 81 teng gamma darajasida 4. Nimaga? Chunki mana bu yerda delta t 40 bo'lyapti. Delta t bo'lingan 10 4. Tezlikni o'zgarish 81. Shunda qaysi sonning 4-chi darajasi 81? 3 ning 4-chi darajasi, gamma ning 4-chi darajasi, bundan gamma 3 kelib chiqadi. Uchinchi savol ham juda oddiy. Hamma adashadi. Reaksiya tezligining o'zgarishi 1024 ekan. 1024 marta reaksiyani tezlashtirish uchun haroratni necha gradusga ko'tarish kerak? Gamma 4. Bu degani 1024, bu gammaning delta t bo'lingan 10-chisi. Biz mana buni x qilib olamiz. Shunda 1024 gammaning tak harorat x 4 ning x-inchisi, to'g'ri. 4 ning x-inchisi deymiz. 4 ning nechinchi darajasi 1024? 4 ning 5-inchi darajasimi? 4 ning 5-inchi darajasi 1024, 4 ning x-inchisi x 5 chiqadi. Bu degani delta t 50 degani. Tushunarlimi? 1 2 3. Yaxshi.
Keyingi savolga o'tamiz. 8-chi savol. 25 gradusda reaksiya tezligi 2.4 10 darajasi minus 5. Tezlik emas ekan bu, vaqt sekund davom etadi. 30 gradusda esa 48 10 darajasi minus 6 sekund davom etadi. Hop, keling biz o'sha vaqtning o'zgarishini topib olamiz. Bu 10 darajasi minus 6, yo aylma, bo'lamiz. Necha martta o'zgarganligi bizga qiziq. Bu 2.4 edi. Bu 4.8 10 darajasi minus 5 bo'ladi. Asosini kamaytirsam daraja ortadi. Minus 5 kattaroq. 2.4 10 darajasi minus 5 2 chiqadi. Endi qarang. Har 5 gradusda delta t 5 bo'libdi. 5 gradusda 2 marta ortsa 10 gradusda necha marta ortadi? 4 marta. Gamma 4. Gamma 4 yoki 2 teng gammanın 5 taksım 10. derecesi. Yani gammanın 0.5. derecesi. Şunda gamma törge teng. Şunalım 5 ku delta t. 5 ni 10'ga bo'lsam 0.5. Demek hararat koeffitsiyenti deganda 10 gradusda o'zgarganligi tushuniladi. Agar mesela 20 gradusda o'zgarishi yoki 15 gradusda o'zgarishini so'rasa u o'sha söz bilan yoziladi. Har 15 gradusda qancha o'zgaradi dedi. A gamma bu har 10 gradusda. Harorat koeffitsiyenti har 10 gradusda tezlikni o'zgarishini ko'rsatadi. E juda oddiy savol 9-chisi. 127 gradusda tezlik 0.8. Harorat 20 gradusga oshirilganda, ya'ni 147 gradusda tezlik qanday bo'ladi? Oddiy o'sha V 147 gradusda V 127 kara gamma darajasida delta t bo'lingan 10 dan foydalanamiz. Gamma berilyapti 2. Shunda demak 0.8 kara 2 ning ikkinchisi 3.2 chiqadi. Demak 3.2 bo'lib qoladi tezlik. 11-chi savolga diqqat qilamiz. Demak, bu yerda 50 gradus va 303 kelvin 303 kelvin bor. 303 kelvinni gradusga aylantiradigan bo'lsak, 300 gradus chiqadimi? Demak, qarang, 50 gradus Selsiy, 40 gradus Selsiy va 300 gradus Selsiyni qaraydigan bo'lsak, savol quyidagicha. Ikkita reaksiyaning tezligi 50 gradusda o'zaro teng. Bu tezlikning qiymatini biz o'zimizdan olishimiz mumkin, qaysidir sonni yoki shunchaki masalan x deb olishimiz mumkin. Teng desa x, aniq qiymati yo'q. Shu tezliklar deyapti. 50 303 kelvinda ikkinchi reaksiya tezligi birinchisidan necha marta katta bo'ladi deyapti. Mana bu haroratda biz solishtirishimiz kerak. İkincisini ki birincisinden qancha katta bo'lishini. Va qo'shimcha sifatda gamma 1 2 deyapti. Gamma 2 3 deyapti. Gammalar har xil bo'lsa, demak, har 10 gradusda o'zgarganda tezliklar har xil farq qiladi. Qarang, 40 gradusda tezlik necha bo'lib qoladi? Gamma 2 bo'lsa, mana birinchi reaksiyaning tezligi agar u 50 gradusda x bo'ladigan bo'lsa, 40 gradusda necha bo'ladi? Gamma 2. X taqsim 2 bo'ladi. 60 gradusda esa 2x bo'ladi, lekin biz naborot haroratni pasaytiramiz. Harorat pasayganda tezlik pasayadi. Gamma 2 bo'lsa 2 marta pasayadi. O'sha x 2 marta kamaysa necha bo'lib qoladi? X taqsim 2. 300 gradusdachi? X taqsim 4 bo'ladi. To'g'ri-da? Bunisi x taqsim 3 va x taqsim 9 bo'ladi. To'g'ri? Mana buni tezligi, mana buni tezligi. Endi biz ikinci tezlik birinci tezlikdan necha barobar katta shuni topishimiz kerak. Demak, x taqsim 9 ning x taqsim 4 ga nisbatini topishimiz kerak. Bu degani x taqsim 9 ni 4 taqsim x'ga ko'paytir degani.
Mana shu joyda x'lar qisqarib ketadi-da, javob 4 taqsim 9 bo'lib qoladi. Ya'ni 0.44 ha? 0.44. Keyingi savolimiz 27. Xo'p, reaksiya A plus B nima hosil bo'lishi qiziq emas. Agar shu reaksiyada haroratni 40 gradusga tushirib, bosimni 2 marta oshirsak, demak delta T 40 gradusga tushiramiz va bosimni 2 marta oshiramiz. Shunda reaksiya tezligi 2 marta kamayar ekan. Bu degani o'sha kamaygani ortganidan ko'ra 2 marta ko'p degan. 2 marta kamaysa, chunki qarang, haroratni tushirsak tezlik tushadi, bosimni oshirsak tezlik ko'tariladi. Va ularning nisbati 2. 2 marta kamaygan bo'lsa, demak o'shalarning nisbati kamayganning ortganga nisbati 2. Xo'p, 40 delta T 40 bo'lsa, qancha marta ortadi? Demak, harorat bo'yicha tezlikning o'zgarishi 2 ning 4-chi darajasi, to'g'rimi? 16. Xo'p, endi 16 bo'lingan bosimning birinchisi, bosimning eninchisi teng 2. Deb chiqadi, to'g'rimi? Yana bu bosim bo'yicha o'zgarish 2 ning birinchisi, chunki A1 va 2 ning eninchisi. Bularning ko'paytmasi harorat bo'yicha o'zgargan tezlikdan 2 marta kichik. Xo'p, shunda 2 ni bu yoqqa o'tkazsam 16 taqsim 4 teng 2 ning 2 ning eninchisini bu yoqqa o'tkazaman, 4 teng 2 ning eninchisi, shunda n teng 2 kelib chiqadi. Bu 29-chi savol. Mana bizda 60 gradus, 50 gradus, 40 gradus, 3ta gradusdagi tezliklarning o'sha bog'liqligi berilyapti. Qarang, savolni sal tushunish qiyinroq. 50 gradusda reaksiya davomiyligi 40 gradusdagi reaksiya davomiyligidan 2 sekundga kam, 60 gradusdagi reaksiya davomiyligidan esa 1 sekundga ko'p. Demak 50 gradusni 2ta gradus bilan bog'layapsiz, to'g'rimi? Mana bu yerda 2 sekund deylik. 40 da x plus 2 sekund bo'ladi. A bunda x minus 1 sekund bo'ladi. To'g'rimi? Demak, har 10 gradusga harorat ko'tarilganda tezlik bir xil o'zgaradi. O'zgarishi bir xil bo'ladi. 2 marta yo 3 marta. A vaqt ham bir xil o'zgaradi. Masalan, 2 marta qisqaradi yo 3 marta qisqaradi. Shuning uchun men bunaqa yozishim mumkin, qarang. 60 gradusdagi tezlikni 50 gradusdagi tezlikka bo'lganim vaqtga, ya'ni 60 gradusda sarflanadigan vaqtni 50 gradusda sarflanadigan vaqtga bo'lganim, bu 50 gradusda sarflanadigan vaqtni 40 gradusda sarflanadigan vaqtga nisbatiga teng. To'g'rimi? Mana bu har 10 gradusda necha marta vaqtning o'zgarishi. Bu ham har 10 gradusda, demak, vaqtning necha marta o'zgarishi. Endi 60 da x minus 1 taqsim x teng x taqsim x plus 2 qilamiz. Shunda x minus 1 kara x plus 2 teng x kvadrat bo'ladi. Qavsni ochib chiqamiz. X kvadrat plus 2x minus x minus 2 teng x kvadrat. Bu yerda x kvadrat, x kvadrat qisqarib ketadi. İki tarafta turibdi, ishoralar bir xil. A bu x teng 2 chiqadi. 2 ni o'ng tarafga o'tkazamiz. X 2. Endi x ni o'rniga qo'yib chiqamiz qiymatini. X 2, 2 dan 1 naysak 1. 2 4. Bog'liqlikni topdikmi? Demak, har 10 gradusga harorat pasayganda tezlik 2 marta kamayadi, vaqt 2 marta ortadi. Savol shunda, 20 gradusda qancha vaqt sarflanadi? Demak, 20 gradusda shu bog'liqlik bilan 2 martadan oshirib boramiz vaqtni. 8 va 16 bo'ladi. Javob mana. 20 gradusda 16 sekund sarflanadi.
Ya 4 kare 2 8 8 kare 2 10 oldu. 2 Mart'ta orta yaptı da bak. Çünkü reaksiyon 2 Mart'ta hemen yaptı. Şoşmayın. Karamayın. Sizi bak düşündürgenim. 305 305 deyiz. Allah'a geçti. Maçı açıyorsun. Merhaba kanamaydı. Hayır. Evet. Kengi sağolumuz 15. Şimdi sal kilo sağolun görüyoruz. Dikkat kılavuz donuyor. Hani olmuş gradısda reaksi tezliği 12 mol/litre minut. Şimdi biliş gerek. Kengi sekunda belirgenekan. Minutta belirlep tezlik. 40 gradis da deyapti. 40 sekunddan keyin modda konsentratsiyasi 108 marta kamayadi. Reaksiya kirishmay qolgan modda miqdorini toping. Gamma 2, hajm 2. Xo'p, demak biz 40 gradisdagi tezlikni topib bilamiz. Bu uchun boshlang'ich tezlikni gammaning 2-chi darajasiga bo'lamiz. Chunki gamma 2 delta t 20. Nechi bo'ladi? 3 bo'ladi. Demek 40 gradusdagi tezlik uchayken, tushunarlar qanday topdik? 40 sekund 15 necha mana? 40 sekund davom etyapti. Bu degani 3 mol litr har 60 sekundda sarflanadi degan, to'g'rimi? Chunki reaksiya tezligi minutda edi, bu ham minutda chiqdi. 40 da qancha sarflanadi? 2 mol har 1 litrda sarflanadi. Konsentratsiya 108 marta kamayibdi. S1ni keling x qilib olamiz, S2ni x minus 2 qilib olamiz da 108 deymiz. Shunda x teng 108 x minus 36. Shunda 08 x 36 x 4.5 chiqadi. X 4.5. Xo'p, shunda x 4.5 bo'lsa, S1 4.5, S2 qancha? 2.5, to'g'rimi? 2.5 mol litr. S2 nima bu? S2 bu reaksiyaga kirishmay qolgani, S2. S1 boshlang'ich, S2 oxirgi. Delta S bu kirishgani, S2 kirishmagani. Savol, reaksiya kirishmay qolgan moddaning molini top deyapti. Ya'ni N2ni top deyapti. Bu uchun S2ni V ga ko'paytiramiz. 2.5 ni 2 ga ko'paytirsak 5 mol chiqadi. Tushunarlimi? Yana bir qiziq savol, 22. Reaksiya bu yerda muhim emas, mayli yozib qo'ydim. A, B, C, D reaksiya. Demak, 10 gradusda reaksiyaning tezligi 0.6 mol litr minutda. A 20 gradusda deyapti, qarang. 20 gradusda 4 mol modda hosil bo'lish uchun 40 sekund sarflanadi. Hajm 5. Demak biz V ni topsak bo'ladi, ha? Delta N bo'lingan V kara delta T formuladan. Delta N 4 mol modda hosil bo'ladi 5 litrni ichida 40 sekundda. Mana bu yerda tezlik minutda berilyapti, shuning uchun 40 ni men minutga aylantirib olishim kerak. Bu 2 taqsim 3 bo'ladi, to'g'rimi? 40 sekund 2 taqsim 3 bo'ladi-da, 40 ni 60 ga bo'lsak. Bu 4 taqsim 10 bo'lingan 3 mi? Bu degani 4 kara 1 kara 3 kara 10, to'g'rimi? Bu degani 12 taqsim 10, bu degani 1/2 degani. 1/2 bu ikinci tezlik. Boshlang'ich tezlik 0.6 edi, qarang. 10 gradus o'zgartirganimizda haroratni tezlik necha marta o'zgardi? 2 marta. Shuning uchun gamma gammani topish uchun qildik bu ishni. 1/2 ni bo'lamiz 0.6 ga. 2 chiqadi. Mana shu gammani topish uchun biz mana bu tezlikni topdik. Bu masala yechim emas. Endi Doniyor qarasangiz nima deyapti?
Kaysi haroratda deyapti. Demak 8 mol modda 10 sekunda hosil bo'ladi. Mana shu haroratdagi tezlik topib olamiz. Mana bu formula bo'yicha. Demak 8 mol modda 5 litrda 10 sekunda hosil bo'ladi. 10 sekund degani minutda 1 taqsim 6 degan, to'g'rimi? Xo'p, 8 taqsim 1 ni ko'paytiramiz 6 taqsim 5 ga. Bu 48 taqsim 5 bo'ladimi? Bu 9.6 chiqadi. Mana bu 3-chi tezlik. Endi ikkinchisi bilan uchinchisini bog'laymiz. Tezlikning o'zgarishi nechiga teng? Mana 1 2 9 6 bo'lib qoldi. 9 6 ni bo'lamiz 1 2 ga. 8 mi? Demak 20 gradusdan mana bu gradusga o'tganimizda tezlik 8 marta ortadi. Gamma 2. Demak tezlikning o'zgarishi nimaga teng edi? Gamma darajasida delta t bo'lingan 10. Shunda 8 teng 2 ning nechinchi darajasi? X-inchi darajasi deb olamiz. Chunki delta t bo'lingan 10 ni bilmaymiz, x deb olamiz. Shunda 2 ning 3-inchi darajasi 2 ning 2-inchi darajasi. Bundan kelib chiqadiki delta t 30. Demak biz 20 dan yana 30 gradus orttirishimiz kerak harorat. Necha bo'lib qoladi shunda? 20 plus 30 50 gradus T3 bu. 50 gradus Selsiyda, demak, mana shunaqa tezlikka ega bo'ladi. Demak, qarang, zo'r savol, harorat 45 gradusdan 95 gradusga o'zgartirilganda tezlikning o'zgarishi 16 ekan. Har 25 gradusda qancha o'zgaradi? Demak, tezlikning o'zgarishi bu gamma darajasida delta t bo'lingan 10. Agar biz har 10 gradusda o'zgarishiga oladigan bo'lsak gammani. A bizda har 25 gradusda o'zgarish qiyin. Shuning uchun men buni 25 deb qo'yaman. Shunda 16 teng gamma darajasida tak 45 dan 95 gacha 50 bor. 50 bo'lingan 25. Shunda 16 teng gamma darajasida 2. Shunda gamma 4 chiqadi. Demak endi bu gamma bizda har 10 gradusda emas, har 25 gradusdagi tezlik. Yana bir marta aytaman. Mana bu yerda nechi soni bo'lsa, gamma shuncha haroratda necha marta o'zgarishini ko'rsatadi.